Bismillahirrahmanirrahim. Sulosi mazid 8-chi bob. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan bobini ajvaf yosiga misol tahayyara yatahayyaru tahayyuran. Hayratlanmoq ma'nosida. Tahayyara hayratlandi, yatahayyaru hayratlanadi. Mutahayyirun hayratlanuvchi, hayron qoluvchi, mutahayyarun hayratlangan, hayron qolgan, lam yatahayyar hayratlanmadi, la yatahayyaru hayratlanmaydi, tahayyar hayratlan, hayron qol, li yatahayyar hayratlansin, hayron qolsin, la tatahayyar hayratlanma, mutahayyarun hayratlanadigan o'rin va payt. Mana shu bilan fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi.